ayol yo'llari. Bu sirasinotdan iborat dunyoda biz ko'plab savollarga javob ola olmaymiz. Nazarimda javob olishdan ko'ra savolimizning borligi muhimroq. Savol bormi? Demak, biz yashayapmiz. Assalomu alaykum azizlar, hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti qoshidagi Xalqaro jurnalistika fakulteti dekani Amrullo Karimov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sayyohxon, yaxshimisiz? Allohga shukr, yaxshimiz. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, ko'z tegmas. Allohga shukr. Hammasi zo'r, hammasi ajoyib. Hayot yo'llaridan, hayot va xayol yo'llariga keldingiz. Xayol surishga ulgurdingizmi? Ijodkorning xayoli nazarimda doim o'zi bilan birga. Shu kechqurun ayniqsa shu ishdan charchagandan, xorigandan keyin albatta xayollar og'ushida o'zimizni rejalarimiz bilan, kelgusi istiqbolimiz, nima qilishimiz kerak, qanday yo'l tutishimiz kerak. Chunki bugun ijodkorning xayoli bugungi endi men hali oldinam aytganman. Ham ijodkor sifatida, ham pedagog sifatida, ham rahbar sifatida xayollarimiz ham xuddi shu jarayon bilan hammasi bilan bir-bir bilan bog'liq tarzda kechadi. Demak, qaysidir ma'noda xayollaringizda ham vazifangiz bor. Bilasizmi, o'z-o'zidan insonni xayollari ham o'sha qilayotgan ishi, olib borayotgan vazifasi, yelkadagi yuki bilan, o'sha orzu xayollari ham, hattoki oldinga qo'ygan rejalari ham aynan shu jihatlar bilan bog'liq bo'lib borar ekan. Chunki hayotning mazmuni ham borgan sari bitta o'zing haqida o'ylasang, oila qursang, oila a'zolaring haqida, farzanding, o'g'ling, qizing, bizga o'xshagan oliy o'quv yurtida faoliyat olib borayotgan ustozlar albatta o'zini talabalari haqida ham o'ylaydi. Bu bizani har kundalik vazifamiz. Va bunga majbursiz. Majburiyat nuqtai nazar mas'uliyat deb qarayman. Mas'uliyat. Majburiyat emas, mas'uliyat deb qarayman. Tushunarli. Amrullo aka, kuni kecha yana bir yoshni qarshi oldingiz. Muborak bo'lsin. Yana bir yoshni qarshi olishning zavqi nimada-yu, mas'uliyati nimada? Bilasizmi? O'sha tavallud topgan kunim munosabati bilan shu universitetimiz rahbariyati, do'stlarimiz ko'pchilik meni kelib tabrikladi. Lekin hali siz aytgandek tabriklashi, qutlashi bu menga albatta estetik zavq bag'ishlaydi. Odam quvonadi, xursand bo'ladi. Chunki do'stlar bor ekan, ular bizni yo'qlayapti. Bundan quvonasan. Lekin bitta gap, mana endi butun mana bu yil o'sha oliy o'quv yurtlarida qabul kvotalarini juda ko'pligi, oshib borayotganini inobatga olgan holda men tug'ilgan kunimni aksariyat agar 8 soat ish vaqti oladigan bo'lsak, shuni bir 60-70% talabalar uchun, keyingi taqdir vakillari uchun hali talabalar turar joyi tarqatish bilan vaqtimni o'tkazdim, bilasizmi? U qayerda turibdi, qanday yashayapti? Chunki u turli viloyatlardan kelgan o'g'il-qizlarimiz, ular ota-onasi uzoqda, qaysidir ma'noda mas'uliyati bizning ham zimmamizda. Rahbar sifatida. Shu uchun ham hali siz aytganingiz o'sha oldimga nafaqat ularni bir kichkinagina yotoqxonaga joylashtirish yoki ijaraga joylashtirishdan tashqari biz endi 4 yil ular bilan birga nafas olamiz. Shu o'rinda bir savol beramanda. Bu yilgi talabalarning farqi nimada? Farqi bormi? O'ziga xosligi bormi? Bilasizmi? O'ziga xosligi bor. Nimada aynan? Bu yil tavakkal qilgan talabalar juda kam. Men bundan quvondim. Chunki mana shu bizani sohani biladigan, shu sohaga qiziqadigan va ana shu sohada ma'lum ma'noda ijod bilan band bo'lgan yoshlar bu yil o'sha bizani xalqaro jurnalistik fakultetga qadam qo'yishgan. Sababi bu yil favqulodda o'sha pandemiya sharoiti bo'lgani uchun 2 yildan beri ijodiy imtihonlar bo'lmayotgandi, mana bu yil yana ijodiy imtihonlar qaytdi. Biz ularni yozayotgan ishida o'sha har bitta savollarga javob berishida men ko'rdim ularni. Shuning uchun viloyatlarimizdan kelgan o'sha iqtidorli yoshlar bu yil xalqaro jurnalistikani kelajagi uchun o'sha ijod olamida o'zining o'rnini topadigan yaxshi kadrlar bo'lishiga yana bir marta hali amin bo'lib, mana hozir juda ham hali nima deb o'zim juda yengil his qilyapman. Test bilan kirgan talabalarda ma'lum ma'no faqat test bilan kirgan talabalarda biz qiynalgan joylarimiz bo'lgan. Lekin hozirgi talabalarda muayyan ma'noda biz biroz yengil bo'ladi bizga. Chunki ular ijodni tushunadi, ijodni anglaydi.
o'zimizga o'xshagan ijodda ichida. Hayot va xayol yo'llari. Aslida Amrullaga hammamiz ham bu hayot yo'llaridagi odamlarimizda. Bu hayot yo'llarining ba'zida yerida yurib, yerida turib ham ko'rishi kerak bo'lgan narsani ko'ra olmaymiz-da, yoki ko'rib ko'rmaslikka olamiz. Bunga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Bilasizmi? Men inson doim izlanishda bo'ladi. Endi bizning hayotimiz, sizniki ham, meniki ham doim odamlarni kuzatib yuramiz. Afsuski, o'sha siz aytgan holat bor. Ko'rib ko'rmaslikka olish holatlari. Buni asosiy sababi nima? Bu qo'rquvmi? Bilasizmi, bu qo'rquv bilan keyin bitta narsa bor. Biz baribir o'zimizdagi haligi erkinlik nuqtai nazaridan biz o'zimizni taqdirimizni kimgadir haligi hamma demayman. Go'yoki haligi o'zini o'tirgan joyidan, erishayotgan yutuqlaridan haligi agar o'sha narsani men ko'rib ko'rmasligi haqiqatni ayta olmasam, meni faoliyatimda haligi faoliyatimga bu ta'sir qiladi. Ya'ni bu manfaat bor. Manfaat. Nafs. Nafs. Agar men shu uchun ham biz yaltoqlanish degan odat bor. Ko'pchilik oddiy xodimda rahbarga yaltoqlanishni yaxshi ko'rishadi, Surayxon. Bor bunaqa jarayonlar. Lekin buni hamma ham ko'ravermaydi, hamma ham tushunavermaydi. Baribir buning asli zamirida o'sha nafs bor-da, to'g'rimi? Albatta. O'sha nafsning tarbiyasini qachondan boshlash kerak o'zi? Nafsni tarbiya qilish mumkinmi? Uni qanday ilm, qanday narsa tarbiya qila oladi? Bilasizmi, nafsni tarbiya qilish mumkin. Qaysi ma'nodaki, men baribir ota-onalarimiz biza uchun doim o'rnak va namuna bo'lib qolishgan. Haligi nafs dedingiz, onam sevib ko'radigan ko'rsatuvlari bor edi. Seriallar ko'rardilar. Yaxshi-yaxshi musiqiy ko'rsatuvlar ko'rardilar. Otam bilan yonma-yon. Ammo bitta jihat bo'ldiki, bundan bir 6 oy oldin o'sha tug'ilib o'sgan mahallamga borganda, o'sha xonadonga kirsam, 5 kun yurgan bo'lsam, bir marta ham televizor qo'yilmadi. Nima sabab? Keyin onamdan so'radim, "Ona, siz seriallarni sevib tomosha qilardingiz. Musiqiy ko'rsatuvlarni sevib tomosha qilardingiz. Falsafiy ko'rsatuvlarni sevib tomosha qilardingiz. Buning sababi nimada, onajon?" deb so'radimda, "Bolam, otangni ko'zlari ko'rmay qolgan. Otang televizor ko'ra olmayaptilar. Men ular televizor ko'ramayotganda, ularni yonida men qanday televizor ko'raman? 6 oydirki onam ota-onam televizor ko'rishmaydi. Bu sadoqat birinchidan. O'sha siz aytgan nafsni jilovlash ham shu emasmi deb odam o'ylab qolaman. Aslida. Biz aslida nafsimizni agar haqiqatdan ham o'sha qiziqish bo'lganda, misol uchun onam o'shalarni ko'rganda otamga bo'lgan mehri emas, o'sha ekranni tanlagan bo'lardi. Bugun o'ylaysiz, siz ko'rsatuvni chaqirayotganda haligi men bu gapni gapirsammikin, gapirmasammikin deb uzoq o'yladimda, buni baribir aytib qo'yish kerak ekan. Chunki bizani onajonlarimiz bu azaldan o'sha urush yillarida ham sadoqat timsoli bo'lib kelgan. Men o'sha onamdagi sadoqatni hech narsa bilan o'lcha olmayman. Mayli, o'zi shifo bersin. Rahmat. O'zi Amrulla aka, hammamizni aslimiz aslida qachon ma'lum bo'ladi? Hammamizni aslimiz. Bilasizmi? Odam aslida namoyon bo'lishi uchun albatta biz birinchidan olgan tarbiyamiz yon atrofdagi odamlar, kitoblar ta'sirida bizning aslimiz namoyon bo'lib boraveradi. Odam o'zini o'zi
aslicha namoyon qilib boraveradi. Agar biz yon atrofdan nimanidir o'rganmasak, nimagadir e'tibor qilmasak yoki nimanidir o'rganishda davom etmasak, aslimiz namoyon bo'lmaydi. Biz o'zimizni o'zimiz isloh qilib borishimiz kerak. Har kuni, har lahzada, har bitta ko'rgan detalimiz, har bitta ko'rgan voqea bizni aslimizda namoyon qilib borish kerak. Bu hayotda ma'lum ma'noda yillar davomida biz istasak istamasak rol o'ynagan holatlarimiz bo'ladi. Demak, har doim ham o'zingiz bo'lib yashay olmaysiz. Bilasizmi? Odam ulg'aygani sari ma'lum ma'noda uni o'zligi namoyon bo'lib boraveradi. İstang istamay. İstang istamay, xuddi shunday. Demak, bu uchun yosh kerak, vaqt kerak. Albatta, vaqt kerak. 18 ga kirgan o'g'lingiz, bolangiz u aslini namoyon qilmaydi sizni oldingizda. Siz uni qalbiga yo'l topishingiz kerak. Endi balki men aytayotgan fikr mulohazalarim Surayxon avvalam bir uzr so'rayman. Yoshlarning orasida, talabalar orasida ishlaganim uchun ularning psixologiyasiga ma'lum ma'noda haligi o'rganganim uchun, ular bilan doimiy muloqotda bo'lganim uchun shu qarorga kelgandirman. Men uchun xuddi shunaqa. Chunki meni oldimga kelgan 18-20 yoshda talaba u aslida meni oldimda namoyon bo'lmaydi. Biz lekin ularni aslida namoyon bo'lishi uchun o'sha harakat qilamiz doim. Bitirgunga qadar o'zligini namoyon qilib boradimi? Ketadimi? O'zligi yashang. Mana birinchi kursda yashirgan sekin-sekin u o'zini oshkor qilib boradi. Yuzaga chiqadi. Yuzaga chiqadi baribir. Uning ichidagi dardlari, og'riqlari, hattoki rost va yolg'onlari ham. Va aksariyat holatlarida bizda endi bilmadim. Endi o'zbekcha tarbiya, o'zbekcha andisha bor, ma'lum ma'noda o'sha bolalar, talabalar o'zini to'g'ridan-to'g'ri mutlaq namoyon qilmaydi. Vaqt o'tgani sari uni kimligini anglab borasiz. Demak, vaqt o'tgan sayin inson o'zgarmaydi, balki o'zining aslini ko'rsatadi, to'g'rimi? O'zining haqiqatini ko'rsatadi. Yashang, aynan shu. Vaqt o'tgani sari o'zini kimligini namoyon qilib boradi. Inson o'zgaradimi o'zi? Doim o'zgaradi inson. Insonning ko'pincha o'zgarishiga nima sabab bo'ladi? Vaqtmi yoki odamlarmi? Bilasizmi, faqat odamlar deydigan bo'lsak, u noto'g'ri. Biz mahalla aytdim, bizni o'zgartiradigan narsalar nafaqat odamlar, kitoblar bor. Kitoblar ham odamlarni o'zgartiradi. Chunki biz hattoki oddigina hali musiqa ham men yoshligimda o'sha mazza qilib o'ynagan o'sha rok uslubidagi musiqalar vaqt o'tganda biz mumtoz musiqalarga almashtirib boramiz. Sokin musiqalarni xohlab boramiz. Demak, oldin tez xulosa chiqazadigan bo'lsak, bafurja vazminlashib boramiz. Va o'tgan 2 yil davomida men ancha-muncha o'zimni siz bilan suhbat qilgandan keyin o'zimda ham ma'lum bir islohotlarni olib bordim demayman, islohotlar paydo bo'ldi vujudimda. Masalan, aynan qanday islohotlar? Bilasizmi, qanday islohotlar? Eng avvalo o'sha bitta haligi yuqorida keltirganimdek, haligi biz uyingizga farzandlarimiz katta bo'lib boryapti. Uyingizga qizingizni kimdir so'rab kelyapti. Bu ham ma'lum ma'noda sizdagi nimanidir o'zgartirishingizga to'g'ri keladi. Katta bo'layot, ulg'ayapman degan fikr miyada paydo bo'lar ekan va nimaga e'tibor berish kerak? Va men o'qimoqchi bo'lgan qaysidir yonda o'sha oila haligi keyingi hayot yo'llariga mos bo'lgan kitoblarni odam ehtiyoj paydo bo'lar ekan. Shuning uchun men haligi shu jarayonda shu jihatdan ham o'zimni bir necha shu o'tgan 2 yil davomida isloq qilishga majbur bo'ldim demayman, lozim topdim. Tushunarli. Nima bo'lganda ham har bir insonning manzili belgilanganda, u manzilga yetgunga qadar uning qanday yashashi, qanday inson bo'lishi insonni o'ziga qanchalik bog'liq? O'ziga bog'liq tomonlari bo'lsa, u qanday bog'liq tomonlari bo'ladi? Bitta narsa bor. Siz aytgan nuqtai nazar baribir insonni haligi ko'p jihatdan o'ziga bog'liq bo'ladi-yu, lekin baribir chetdan ta'sir qiluvchi unsurlar, holatlar ham bor.
Çünkü biz haligi tog'da yashamaymiz, cho'lda emasmiz, yoki bitta orolda emasmiz, yolg'izlikda. Atrofimizda odamlar bor. Odamlar orasidagi odamlar. Odamlar orasidagi odamlar, odamlar orasidagi hayollar. Biz yurish-turishimizga ham, hattoki sochimizda turmagiga ham, misol uchun qizlar nuqtai nazaridan kiyayotgan kiyimizga ham e'tibor berib ko'chaga chiqamiz. Chunki biz odamlar orasidamiz. Va shu uchun ham shunga harakat qilib boramiz doimiy. Va biz shunga majburmizmi? Yo'q, biz bunga majbur emas biz. To'g'ri. Lekin endi bilmadim, bu tarbiya nuqtai nazaridan agar biz majbur bo'lmasak, haligi majburiyat deb qaraydigan bo'lsak, odam o'zini yo'qotib qo'yadi. Odam o'zini yo'qotib qo'yish kerak. Qaysi ma'noda? Har lahzada odam o'zini topib borish kerak. Toparmikin odamzod o'zini, aslini, aslida? Aslini inson topadi. Qachon? Bilasizmi, bu aslini qachon topishi ma'lum bir nuqta qo'yish noto'g'ri. Biz aslini topish uchun aslingizda ko'rinadigan haligi turli jihatlar bor. U faqat aslini topish deganda faqat misol uchun oilangizni o'sha tashvishlardan xoli qilish yoki biror bir maqsadni ko'zlab o'shani yetib borish. Chunki biz aslimizni topish uchun umrimizni oxirigacha orzu bilan yashaymiz. Hattoki haligi aytishimiz mumkin, o'sha odamlar bugun o'sha muqaddas manzilgohlarga borishni ham qaysidir ma'noda ey Alloh, mani niyatim shu deb birinchi maqsad sifatida qo'yadigan odam. Lekin uni ham payti bo'ladi. Qachonki mana bu tashvishlardan sal, ya'ni bizada kundalik yumushlar, tashvishlar nuqtai nazaridan ham bu odam o'zini topishi uchun agar nazarimda gap baxtli bo'lishda emas. Xo'p, baxtli qila olishda kimdir? Baxtli qiladigan odamingiz bu yon atrofdagi odamlaringiz. Balkim meni talabalarim ham men tufayli qaysidir maqsadiga erishgandir. Bu meni ham baxtim, lekin aslida uni ham yutug'i, muvaffaqiyati. Shu uchun men aytmoqchi bo'lgan odam o'z aslini topish uchun uni chegarasi bo'lmaydi. O'sha aslimni topdim degan joyida ham yana yangi maqsad tug'iladi, yana o'zini aslini qidirishda davom etadi. Demak, inson o'zini aslini topganini yo topolmaganini anglay olmaydi. Yo'q. Anglay olmaydi. Shu o'rinda bir savol beraman-da, Amrul aka. Inson daryo kabidir deyishadi-da, uning faqat yurgan yo'llarining izlari ko'rinadi. Uning tubida aslida nima borligini insonning o'zi qay darajada biladi? Inson o'zini o'zi biladimi? O'zini biladimi? Inson o'zini bilishi, anglashi aslida juda qiyin. Chunki inson o'zi sirda. Menim, balkim siz meni mana 2 galdan beri qancha men ko'rsatuvlaringizni ko'rib boraman. Qahramonlarni qiynaysiz. Azob berasiz. Yo'q. Bu jiddiy azob berasiz. Azob bermayman. Ayta olmayotgan gaplarni aytishga majbur qilaman, qiziqtirman o'zi. A bu siz nuqtai nazaringiz. Ha, sizni nuqtai nazaringizchi. Bu mening haqiqatim, to'g'ri? Ha. Balkim yana bir joyi bor. Sizning qahramoningiz sizdan kutgan savollarni bermaysiz-ku. To'g'ri. Men berishim shart emas-ku. Shart emas. Lekin u o'sha darda bilan azoblanayotgan bo'lsa-chi. O'sha azoblanish jarayonida balkim siz ko'zlagan maqsadda uni dardiga quloq solib ham, uni azoblab ham, azoblayotgan savollarni berish orqali ham ikki karra ko'proq muvaffaqiyatga erishish mumkin. Menga shunday imkoniyat bering. Surayyo Mansurovani ham meni ham hayot va hayot yo'llariga chaqiring. Shunaqa qiling. Bugun siz mendan qanday savol kutyapsiz? Qanday savol kerak sizga? Yo'q, bugun men sizdan hech qanday savol kutmayapman. Bilasizmi nima uchun? Nima uchun? O'tgan gal men kutgan savollarni 80-90% olganman, 10% savol qolib ketgan. Bu gal o'zimga o'zim so'z berdim. Hech narsa kutmayman. Berganiga javob beraman, berilgan savollarga javob beraman va orada o'zimni dardimni aytib ketaman deb kelganman. Demak, dardni aytish kerak. Aytish kerak. Nima sabab?
qiynamaslik uchunmi? Yoki kimgadir o'rnak bo'lish uchunmi? Kimgadir namuna bo'lish uchun. Ah. Men e'tibor berilsa, men ijtimoiy tarmoqlar bilan doim birga yashayman. Men haligi pozitiv mavzularga ko'proq e'tibor beraman. Negativlarga emas. Chunki shundoq ham ijtimoiy tarmoqlar negativlarga to'la. Pozitivlarga e'tibor berayotganim sababi endi men har yuqorida aytib o'tib ketdim. Haligi talabalar bilan ishlayman, ularning oilalari bilan ishlayman. Haligi ota-onasi ajrashib ketgan talabalar taqdiri bilan ham yuzma-yuz kelamanda. Va ana shu jarayonda men aytamanki, ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib borgin. İctimai tarmoqlarda baxtni his qiladigan mavzular ko'proq e'tibor qaratgin. Chunki hayot tashvishlar o'z yo'liga, lekin biz quvonch bilan o'zimizni oldinga bosamiz. Har birta aytilgan o'sha ijtimoiy tarmoqlar bildirgan fikr mulohazalar odamga estetik zavq bag'ishlaydi. Lekin bu hayot faqat tekis yo'ldan iborat emas-ku. Bu narsani hamma biladi. Bilasizmi, to'g'ri, tekis yo'ldan iborat emas. Muammolar bor. Muammolarni keyin yana bitta narsa muammolarni ham Surayxon yaxshi kayfiyat bilan kutib olishni o'rganishimiz kerak. Yaxshi kayfiyat bilan kutib olish uchun inson o'ta darajada kuchli va irodali bo'lish kerak-da. Albatta. Kuchli bo'lmasangiz bugun aynan men haligi yoshlar bilan talablarni ishlash jarayonida aynan shu jihatga e'tibor beraman. Shu o'rinda savol beramanda, mana bugungi kunda siz mas'uliyatli ishning boshidasiz-da, sizning talabalaringiz bor. Siz haqiqatdan ham aytayotganingizdek, irodali va kuchli bo'lishga qaysidir ma'noda majbursiz. Majbursiz. Yo'q, men majbur emasman. Men hayot haqiqatim shunda. Haqiqatingiz? Haqiqatim shunda. Bu haqiqatingiz haqiqat bo'lmasligi mumkin-ku, to'g'rimi? Bu mening haqiqatim. Bu o'zgarishi mumkinmi? O'zgarmaydi. Men faoliyatim davomida juda ko'p tashkilotlarda ishlashga to'g'ri kelgan. Qayerda ishlamay, qayerda faoliyat olib bormay, hamisha haligi bizga berilgan tanbehlarni asab buzarlik bilan emas, yoki unga negativ munosabat, unga qarshi chiqish nuqtai nazaridan emas, aynan ana shu muammo masallarni haligi yaxshi kayfiyat bilan kutib olib, uni yechish choralarini nuqtai nazarda masalaga yondashganman. Buni qayerdan o'rgandingiz? Buni nima o'rgatdi sizga? Siz boshidan shunday bo'lmagansiz-ku, to'g'rimi? Inson qaysidir ma'noda pand yegandan keyin to'g'ri yo'lni topib oladi-da. Bu gapingiz endi aytaman. 2011-yil men hozir siz hali suhbatimiz avvalida kichkinangiz yaxshimi dedingiz-ku? Diyoraxon qizim bir tug'ilgandan keyin ozgina mazasi bo'lmadi. 4 oy kasalxonada yotishga majbur bo'lgan. Shu jarayonda endi turmush o'rtog'im kasalxonada, katta bolalarim qo'limda. Haligi maktabga olib boraman, bog'chaga olib boraman. Undan keyin o'zim ishga ketaman. Kim bu orada haligi ayolimga, bolamga ovqat tashiyman. Shu 4 oy, agar qo'shib hisoblaganda 6 oy juda qiynalganman. Ham ota ham ona bo'ldim. Ham ota ham ona sifatida. Ana shu paytda bir nevropatolog Dildora opa degan nevropatolog bor, umrlardan baraka topsinlar. Juda adiga madaniyatli ayol, juda bilimli, insonning qalbini, ruhiyatini bir o'zgartirib yuboradigan bir yaxshi, mehribon shifokor. Shu opa qizimni davolagan, shu davolanishni eng oxirgi marta ko'rikka borganda, opa sizga katta rahmat. Mana qizim hayotga qaytdi. Men qizim bilan baxtli bo'ldim, dedim. Lekin o'sha jarayonda menga aytdiki, "Keling, sizni ham bir tekshirib qo'yamiz," dedi. "Mayli," dedim. "Shartmikin?" dedim oldin. "O'ylamang, o'tiring," dedim. Keyin o'sha jarayonda ko'rikdan o'tdim. O'sha ko'rikdan o'tish jarayonida Surayxon, "Nega uxlamaysiz?" deb savol beradi. "Uxlayman," dedim. Shu kechqurun hamma qad odamlar qatori 6 soat 8 soat uxlayman desam, "Yo'q, uka jonim. Siz uxlamas ekansiz," dedi. Odam ko'z yumgani odamni uxlat degani emas ekanda. Miya
daimi ravishda ishlab turar ekan. O'sha muammolardan, o'sha kundalik tashvishlardan, yani o'sha 6 oy davomida juda ko'p o'zimga zarba olgan ekanman, o'ylab qarasam. Va o'sha jarayonda bir 30 xil dori yozib berdi. Bilasizmi, o'sha yozilgan 30 xil dorini 2 yo 3 xilini yozdim, oldim xolos. Qolganini olishga birinchida qo'limda imkoniyat yo'q edi, lekin asosiy e'tibor bergan narsam shu bo'ldiki, asabni buzmadim va ko'proq toza havoda sayr qilganman. Hattoki o'sha jarayonda meni ishlab turgan ishimdan haligi siz ishlamang, ishlamaysiz deb ishdan bo'shatishgan holatlar ham bo'lgan. Mana shu zarbalar natijasida asosiy vaqtimni endi hayot izmiga tushib ketdi, o'z iziga tushib ketdi. Haligi undan keyin bilasiz, mana shu voqeadan keyin orada ulguraylik rahmat demoqqa deb atalgan bitta kitob yozganman. She'riy kitob. She'riy kitob. Uni taqdim qilganman sizga o'tgan ko'rsatuvda. Ikkinchisi televizion jurnalistika bo'yicha bitta nazariy qo'llanma qilganman. Uchinchisi o'shanda PhD, ya'ni nomzodlik dissertatsiyamni o'sha paytda himoya qilganman. Va ana shu muammolar ichida asosiy muammo qizimni kasalligi bo'lgan, lekin o'zimni yengish uchun mana shu yutuqlarni o'zimga o'zim sovg'a qilganman. Va ana shu sovg'a qilgandan keyin mutlaqo siz aytgandek hozirgi holatda muammolarni ham haligi e'tibor bermasdan qo'l siltab yaxshi kayfiyat bilan kutib olishni o'zimga odatga aylantirganman. Demak, bugun siz juda ham kuchlisiz. Men juda ham kuchliman. İshonch bilan aytaman. İshonch bilan aytaman. Har birta qilayotgan ishimga ishonch bilan qarayman, ishonch bilan aytaman. Meni atrofimda meni qo'llab-quvvatlaydigan odamlar borligidan xursandman. Va ular juda ko'p. Hayot va xayol yo'llari. Amrulla aka, bir suhbatingizda haqiqatga qarashni hayotim haqiqati deb qabul qilganman degansiz-da. Bu xulosangiz bilmadim. Qanchalik haqiqat, qanchalik haqiqat emas, lekin inson bu hayot yo'llarida hamma haqiqatni ham qabul qila olmaydi, nazarimda. Yo siz qabul qila olasizmi? Men haqiqatni bilasizmi? Men qabul qilaman. Hammasini haqiqat deb qabul qilaman. Chunki biz ko'rib turibmiz uni. Biz ro'yolarga biz ko'rgan hamma narsalar haqiqatmikan o'zi aslida? Surayyo xon, biz ko'rgan narsalar hammasi ham haqiqat emas. Biz deganingiz kim bilmayman. Har holda biz deganim, men ko'p holatlarda ijodni nazarda tutaman. Xo'p. Ijodkorlar boshqaroq ko'ra olmaydigan haqiqatni ko'ra oladi. Shu nuqtai nazardan men haqiqatni yuziga bugun tik boqib aytishga odatlanganman, o'rganganman va buni hayotiy haqiqatimga aylantirganman. O'zi haqiqatni aslida hammamiz yaxshi ko'ramiz-da. Uning uni topishning asosiy yo'li, sababi nima? Hammamiz yaxshi ko'ramiz deb o'ylaysiz. Nega hamma haqiqatni yaxshi ko'radi? O'zini haqiqatini. Masalan, meni haqiqatim siz uchun haqiqat bo'lmasligi mumkin, lekin u men uchun haqiqat. Sizning haqiqatingiz men uchun haqiqat bo'lmasligi mumkin. Biz haqiqatimizni izlaymiz-ku aslida bu hayot yo'llarida. Haqiqatni albatta sizning fikringiz mening haqiqatim. Sizning haqiqatingiz u nuqtai nazardan to'g'ri. Lekin biz odamlarni kuzatamiz. Odamlar o'zini haqiqatini ko'rsatishga haligi harakat qilishadi, lekin odamlarga ko'rinib turadigan haqiqat bor, odamlarga ko'rinmaydigan haqiqat bor. Biz uni haqiqati ko'rinib turgan haqiqatini o'zi ko'ra olmagan haqiqatni boshqalar ko'rib turadigan jihatlar ham bor. Bunga nima deysiz? Shu o'rinda bir gapingizni eslataman. Men hamma gaplarni ham har doim ayta olmayman. U gaplarimni ijodim uchun va fursati uchun asrab qolaman degansiz-da. Bugun qanday gaplaringizni aytish fursati kelgan? Men yuqorida aytmoqchi bo'lgan gaplarim bir qismini aytib o'tdim. Fursati bo'lgani uchun. Fursati bo'lgani uchun aytib o'tdim. Lekin hali fursati kelish kerak bo'lgan paytlar hali oldinda. Chunki vaqt, makon, zamon baribir bu ham odamni haqiqatni aytishiga ta'sir qiladi.
o'zi har bir insonni bu hayotga aytishi kerak bo'lgan gapi aslida nima bo'lishi kerak? Har bir inson u kim bo'lishidan qat'iy nazar. Odam o'zini haqiqatan aytish uchun albatta menini namoyon qilish, uni hamma ham haqiqatini yuz to'la ma'noda aytishi shart emas. Masalan uchun men haqiqat shart bo'lgan joylar bo'lsa-chi? O'shaning haqiqatiga zor bo'lgan joylar bo'lsa-chi? Bilasizmi, agar bu atrofdagilarga manfaatdor bo'lsa, foydali bo'lsa, bezarar bo'lsa, agar uni hayot yo'llarini qaysidir ma'noda bu hayot yo'llarida bir ijobiy ta'sir qiladigan bo'lsa, albatta buni aytish kerak. Ularni o'sha mahalli aytib o'tganimdek, namuna ko'rinishida, o'rnak ko'rinishida buni aytib borish kerak. Uni haligi savalab emas, kaltaklab emas, qalbiga yo'l topib aytish kerak. A buni o'sha boshqacha aytganda diplomatiya san'ati bor. Aytish bilan aytishning farqi bor. Amrul aka, fikrlaringiz o'rtasida insonni meni haqida ko'p to'xtalyapsiz-da. Bu hayotda aslida hammamiz ham o'sha menimizni topishga harakat qilamiz-da. O'zimiz qidirayotgan menimizni, o'zimiz istagan haqiqatimizni, o'sha menimizni topganimizdan keyin o'shanga qay darajada sodiq bo'la olamiz? Sodiq bo'lib yashay olamizmi? Bilasizmi? Inson o'zini menini topish uchun menini topganini anglash bor. Lekin hamma ham buni anglash qiyin. Shu nuqtai nazardan o'sha odam o'zini menini qachon topadi? Va u yuqorida aytgan manzili qayerda? O'sha menini topadigan bekat qayerda? Odamzod uchun o'sha menini topadigan bekat bormi o'zi? Katta-katta davlat rahbarlari o'sha katta davlatni boshqaradi-yu, vaholanki bitta farzandiga kuchi yetmasligi mumkin. U menini topdimikin? Sizchi? Qay darajada? Bugungi kun shu paytgacha men harakat qilyapmiz, lekin hali menimni manzili qayerda? Men menimni topa oldimmi? Menimni topadigan bekat qayerda? Hali izlanishdaman. Yo'ldasiz. Baribir yo'ldaman. Hayot va xayol yo'llari. Onangizdan jurnalist sifatida intervyu olgansiz. O'shani nima maqsadda olgansiz? Hali oxiriga yetmadi intervyu. Yo'q, oxiriga yetmadi. Nima maqsadda olgansiz? Maqsadingiz nima edi? Meni onam bir ziyoli lekin o'qimagan, biror-bir oliy o'quv yurtida o'qimagan va kuni kecha bir mustaqillik bayrami arafasida 5 kun o'sha ona yurtim Buxoroda bo'lib keldim. U yerda yana shu narsani esladikdi. Onam aytayaptilar, shuncha qizlar o'qishga boraylik deb aytib chiqdim, birontasi bormagan. Bitta o'zim qo'rqib o'qishga bormaganman. Shuni yana bir marta eslatdilar. Lekin bizga o'sha maksimal darajada sharoit yaratib bergani uchun onamga baribir katta rahmat deyman. Hayot haqiqatni yaxshi ko'radi. Vaqt kelib hammani o'z joyiga qo'yadi. Nima deb o'ylaysiz? Bugun siz o'zingizni joyingizdamisiz? Sizni o'zingiz nima deysiz? Men o'zimni joyimda ekanligimni bugun meni nuqtai nazarimdan o'zimni joyimdadirman. Lekin bizni joyimizni belgilab beradigan yaratgan bor. Go'za, rahmat sizga. Haqiqatlar uchun rahmat, samimiyat uchun rahmat. Bizda tezkor savollar bor, imkon qadar tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. O'tayotgan vaqt sizga ko'pincha nimani eslatyapti? Ko'p narsani eslatyapti menga. Aynan. Aynan. Nimaga ulgurdim? Qanday savolga javob berish siz uchun qiyin? O'zim haqimdagi savollarga javob berish baribir qiyin. Ustozingiz kim? Yaratgan. O'zingizni qanday ustoz deb bilasiz?
o'zimga baho bermayman. Shogirdlar aytsin. Oxirgi marta qachon she'r yozdingiz? She'r yozmay qo'ydim. Nima uchun? Fursatini kutyapman. İlhomni kutyapsiz. Yo'q, ilhomni bilasizmi? Inson ilhom haqida ham fikrlar mamnaqa qarash bordi, Surayyoxon. She'r dardning mevasi. Men bugun haligi she'r yozish haqida emas, endi nasrda o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Va nasrda ijod qilyapman. Tushunarli. Buni bitta kitobam tayyorlab qo'yganman. Faqat oldingi suhbatda ham bir eslatuvdim bu narsani. Oldimda juda katta bir ilmiy ish turibdi. Shuni oxiriga yetkazsam, u kitobni ham ommaga taqdim qilish niyatim bor. Shu o'rinda bilasiz, an'anaviy savolimiz bor. Bu hayot ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Pozitsiyam o'sha oq va qora. O'zgarmadim. Yo'q. Oq va qora nima uchun? Qorani anglamay turib, haqiqatni oqni anglab bo'lmaydi. Chiroyli. Shu o'rinda yana bir an'anaviy savolimiz, bu hayot manzarasini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimada chizgan bo'lardingiz? Daraxt, baribir daraxt. Yana daraxt. Yana daraxt. Chunki daraxt bizni haligi nima deydi, sharq xalqlarini eng katta boyligi baribir oila. Tushunarli. Rahmat. Ajoyib haqiqat, ajoyib hayot manzarasi hozir imkon qadar chizib berishga harakat qilasiz. Mana. Hayot va xayol yo'llari. Agar anglay olsang, har nafasing baxtdir. Umr azizlar, bizda buguncha shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.